Shu darvozalarimizdan pechat varianti, 3 xil varianti bor. 09, 11, 13 variantda chiqadi. Eng oxirgi varianti mana shu listiga ham, profiliga ham taglari shvildir, yo'llari 8 ga 6, tepasi lazerda bo'lgan. Egalar Rossiyadan turib zakaz berishgan 50000 obunachilardan. 40 ga 314, 7 million 600 ming so'm borib o'rnayapti. Zamoylari borib o'lchashlarni, dastavkalarni 100% o'zimizdan ulasi. Mana xudolasi akamiz ham darvoza zakaz qilgan. Darvozalar birga keldik, darvoza zakaz qilgan edi. Hozir ko'rib tanlayapti. Akamiz Chimbaydan. Bemalol kelaverasizlar. Hammaga salom yo'llab qo'ying aka. Hammaga salom. Darvozalar zo'r ekan, arzon ekan, kelingizlar. Mana aka. Kelaverasizlar akalar. Navoiyga bor darvozamiz, Pastqo'rg'onga bor bitta darvozamiz. Xudo xolisa, Navestayda bitib turibdi darvozalar ham. Egalari xotirjam bo'lsin. Ko'rsatib o'zlariga videolarni ham tashlab turibmiz. Qayerdadir matchda qurilish bo'layotganmiz, aloqaga chiqsin deganman. Hech kim aloqaga chiqmadi. Gapimiz gap, aka, qachonmiz aloqaga chiqsin. Xudo xolisa biz ham savobiga sherik bo'laylik. Chiroyli qilib bitta darvozani chin ko'ngildan qurib, bitirib oborib o'rnatib beramiz. Hammaga assalomu alaykum, qadrli do'stlar, hurmatli obunachilar, barchalaringizga yaxshi kayfiyat, sog'lik, salomatlik tilab. Bugun xudo xolisa Samarqand viloyati Ishtixon tumani Xalqobod mahallasidamiz. Har doimgidek vodiylik akalarimizni, vodiylik do'stlarimizni temir darvozalarni xudo xolisa chiroyli tarzda sizlarga taqdim etamiz, narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Sizlardan albatta har doimgidek like, chiroyli qilib kommentariyada o'z fikrlarini qoldirib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lamiz. Xudo xolisa videolarni birinchilardan bo'lib ko'rib borish imkoniyatiga ega bo'lasiz do'stlar va sizlar uchun qiziqarli videolarni chiqarib borishga harakat qilamiz. Akalarimizni pastgan ishlarini video syomka qilib olib boryapmiz. Hammasi zo'r, ajoyib tarzda ko'pchilik yurtdoshlarimiz zakaz qilishyapti do'stlar. Shaxsan o'zim Samarqand viloyati Nurobod tumani Nurbuloq shaharchasidanman. Ko'pchilik akalarimiz, ukalarimizdan zakaz qilishgan. Shu zakazga qarab akalarimiz chiroyli tarzda yasab oborib o'rnatib berishyapti, qadrli do'stlar. Bemalol ekrandan nomerlarga aloqa qilib ko'rasizlar. Ilyarus kanaldan ko'rib murojaat qilyapman desangiz yoki kelsangiz, sizga ancha skidga bonuslarda chiroyli tarzda uylaringizga oborib o'rnatib berishadi do'stlar. Bizni qo'llashda davom etingizlar. Kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiringizlar. Qanaqa narx-navolar, qanday video roliklar sizlarni qiziqtirsa, albatta qoldiring, xudo xolisa chiqarib borishga harakat qilamiz do'stlar. Hurmatli do'stlar, mana xudo xolisa video syomkani boshlaymiz. Sizlarga ajoyib tarzda qaranglar. Chiroyli darvozalarni tanishtirib o'tamiz do'stlar. Xohlagan fasonlarda, xohlagan ranglarda akalarni chiqarib berishadi. Mana xudo xolisa narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Assalomu alaykum, 50000 obunachilariga avvalambor sentyabrdan yangi videoda olib ketyapmiz mana. Shu darvozalarimizdan pechat varianti, 3 xil varianti bor. 09, 11, 13 variantda chiqadi. Eng oxirgi varianti mana shu listiga ham, profiliga ham taglari shvildir, yo'llari 8 ga 6, tepasi lazerda bo'lgan. Listiga ham, profiliga ham javob beramiz. E'tirozlar bo'lsa, telefon qilishadi yoki oborib xohlaganlar tekshirib olishadi. Listiga 1-2 yarim plus garantiyasini beramiz. Men kraskasiga ham 3 yildan 5 yilgacha, usti yopiq bo'lsa 5 yilga, agar usti ochiq bo'lsa 2 yil 3 yilga garantiyasini beramiz. Agar 100% usti yopiq bo'lsa 5 yilga javob beraman o'zim. Har qanaqasiga bespulatni kraskasini boshliqdan javob beraman. 314 ga 340. Shu darvozamizni ham egalari Rossiyadan turib zakaz berishgan 50000 obunachilardan. 340 ga 314. Xudo xolisa bugun o'rnaydi bu. Yo bugun yo ertaga o'rnaydi. Bu darvozamizdan 310 ga 320. Dubay fason deyiladi. Bu ham 700 minglik oxirgi varianti bu ham. Har qanaqasiga ko'rib olishaveradi. Egalari ham ma'qul, yoqdi desa qolgan pulini berishadi. Imkoniyatga qarab zakolat berishadi. Undan keyin darvoza bo'ldi, qoldi desa qolgan pulini berishadi. Ungacha xohlagan holatda tekshirib olishaveradi. Bu darvozani ham egalariga olib borib o'rnatsa, xudo xolisa xursandchilik bilan olib borib o'rnatamiz. 700 minglik variantda bo'lgan bu. Nimaga 500 ming deydi, 450 mingligi ham bor, 650 mingligi ham bor. Buni profillari, listlari narxiga qarab o'zgaraveradi. Kimgadir yuqa variantda, kimgadir qalin variantda. Shu darvozamiz 700 mingdan oxirgi variantda bo'lgan. Bu darvozamiz 7,5 million so'm, 7 million 600 ming so'm borib o'rnayapti. Zamoylari borib o'lchashlarni, dastavkalarni 100% o'zimizdan ulasi. 2,5 million ichiga nechimi? 314 ga 340. Bu ham eng qalin variantda. Tonli burishda bo'lgan holati. Bu darvozamizdan Toshkent fason deyiladi. Tagi 10 li shvillerda, yo'llari 10 ga 10 da bo'lib chiqqan.
eng baquvvat variantda bu profili ham qalin 1.7 tenkada bo'lgan. Tekshirib olish so'radi buni ham. Listlari 1.8 plusda bo'lgan qora listdan chiqadi. Tepasi 10:5, 2 qavatligicha 10:5 qo'yilgan. Bu kichkina kalitkasi. Mana bu yoqda spakulyovka bo'layotgan holati. Kimdirlar aytishyapti, germetika yaxshi bo'lmaydi. U quyoshda qizib turib eriydi germetika. Bunda mana mashinada chiqaveradi. Bir qavat bu. Bir qavatni ham ko'rsa bo'ladimi ovozlarni? Bir qavat varianti. Bu yoqda yana pechat varianti. Bu darvozamiz ham 395 ga 4-4 razmerda dahvetga borib o'rnaydi, xudo xolasa tez kunlarda. Profillari 1.5 dan bo'lgan, listlari 1.3 bo'lgan. Yoni 8.8, tagi shvillerda bo'lib chiqadi har doimgidek. Bunisi ham katta qo'rg'onga borib o'rnaydi. Xudo xolasa boshqa zakazlar ham bor, egalaridan uzr so'raymiz. Ayrim sabablarga ko'ra bitta ikkita darvozamiz srok o'tib ketmadi, hali nima bo'lmadi. Xudo xolasa telefon qilishdi, hali boshlanmadi bu desak, noto'g'ri tushunishdi. Endi ishimiz boshlandi mana. Ozgina to'xtam muammo bo'ldi xonada, undan keyin yana davom etyapti. Xudo xolasa hali hech kimni kunidan o'tib ketmagan ekan. Bag'iga ham, kuniga ham, darvozaga ham javob beramiz. Aloqa chiqish so'radi. 24 soat aloqadamiz. Telegram, WhatsApplar ishlab turibdi. Xo'p, Navoiyga bor darvozamiz, Pastqo'rg'onga bor bitta darvozamiz. Xudo xolasa Navestagida bitib turibdi darvozalar ham. Egalari xotirjam bo'lsin. Ko'rsatib o'zlariga videolarni ham tashlab turibmiz. Yana zakaz qilishadigan bo'lsa, aloqadamiz 24 soat. Telefon qilishaveradi. Adresimiz ham Vodiy darvozalari, Ishtixon Xalqobod mahallasida betonkada, bu yog'i Navoiyga ketish, bu yog'i Samarqand shahriga chiqib ketishdi. Adresimiz ham ishxonamiz ham tayin, xudo xolasa muammo yo'q o'zimizdan ham, ishimizdan ham. Qachon bo'lsa kelib ishimizni ko'rib, zakaz qilishaveradi. Negitin Elloraga sizga aytganman aka, qayerdadir masjidda qurilish bo'layotganmiz, aloqaga chiqsin deganman. Hech kim aloqaga chiqmadi. Gapimiz gap aka, qachon bo'lsa aloqaga chiqsin. Xudo xolasa biz ham savobiga sherik bo'laylik. Chiroyli qilib bitta darvozani chin ko'ngildan qurib, bitirib oborib o'rnatib beramiz. Hozir sovuq o'p qoldi, kech o'p qoldi. Iloji bo'lsa mana shu deb teplitsa qilib bo'lsa ham bitirib beraman, chiroyli qilib. Xotirjam aloqa chiqishaversin. Qadrli do'stlar, hurmatli YouTube ishqibozlari, hurmatli obunachilar, sizlar uchun xudo xolasa sifatli ishlab chiqarayotgan akalarimizni mana ish jarayonlarini ko'rsatib o'tyapmiz. Pastdan videolarni chiqarib boryapmiz. Kelishilgan narxda bo'ladi, qadrli do'stlar. Albatta kelasizlar, ko'rasizlar, kataloglari bor, har xil fasonlarda darvozalar bor. Yo'masam zakaz qilsangiz, uyingizga borib, o'lchab, razmirlarni sizga rasmlarni ko'rsatadi, tanlaysiz. Kelishilgan narxda chiroyli qilib chiqarib berishadi, do'stlar. Mana bu tayyorlanish jarayonlari. Bemalol do'stlar, mana shu ekranga nomerlarga aloqa qilib ko'rasizlar. Akalarimiz kelishilgan narxlarda chiroyli ustanovka, dastavka, xizmat hammasi ichida o'rnatib berishadi. Manzil aytib o'tdik, Samarqand viloyati Ishtixon tumani Xalqobod mahallasidan video syomka qilyapmiz. Mana xudo xolasa akamiz ham darvoza zakaz qilgan. Darvozalar birga keldik, darvoza zakaz qilgan edi. Hozir ko'rib tanlayapti. Akamiz Chimbaydan. Bemalol kelaverasizlar. Hammaga salom yo'llab qo'ying. Hammaga salom. Darvozalar zo'r ekan, arzon ekan, kelingizlar. Mana aka. Kelaverasiz akalar. Ketib yurgan musofir deyilgan akalar, mana shu nomerlarda Telegram, WhatsApp hammasi ulangan. Bemalol aloqa chiqib zakaz qilaverasizlar. O'zingizlashda davom etingizlar do'stlar. Har doimgidek like, kommentariya, obuna bo'linglar, obuna bo'lamiz sizlar uchun. Qiziqarli videolarni chiqarib boramiz. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.